Mekkadagi islomning dastlabki kunlarida kofirlar payg'ambarga qarshi chiqishdi. Muhammad sallallohu alayhi vasallam o'z payg'ambarligini isbotlash uchun mo'jiza yaratdi. Ularning da'vosiga javoban payg'ambar bir kecha Allohga iltijo qildi. Allohning irodasiga ko'ra bu millatga mo'jizaviy alomat berildi. Oy shu qadar yorqin yaltiroqki ikki qismga bo'linib ketdi. Bir qismi Hira tog'ining bir tomonida, ikkinchisi esa boshqa tomonida paydo bo'ldi. Kafir bo'lganlar bu mo'jizani o'z ko'zlari bilan ko'rishdi, lekin haqiqatni rad etishdi. Qur'onning Al-Qamar surasida aytilishicha, soat yaqinlashdi va oy ikkiga bo'lindi. Agar ular biror mo'jiza ko'rsalar, yuz o'girib, bu sehrdir, deyishadi. Mo'minlar uchun oyning bo'linishi buyuk mo'jiza bo'lib, Allohning qudratini va inoyatini eslatadi. Bu kungacha Alloh va uning payg'ambarining buyuk qudratining guvohi bo'lib qolmoqda va imonning ahamiyati